Shu 200 ming so'm pulni sizga berib yuboramiz. Faqatgina shu videomizga bittadan like bosib turib, akalar, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib, do'konimizdan 25-avgustgacha xohlasanglar bunaqa kartoshka oladigan holatda tayyor мотоблок imiz, xohlasanglar bunaqa agat ochar olishda tayyor holatda qilib berilgan мотоблок imizga kelib xarid qilasizlar. Narxlarni arzon narxlarda kelishtirib hisoblab, undan tashqari pul mukofotlarini sizlar uchun qo'shib beramiz. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyati to'g'risi joylashgan agrotexnikalar do'koni bo'ladi. Sizlarga hozir Everest мотоблок larimizni avtomat коробка li variantlaridan kelgan videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, shular narxlari bilan yoritib beramiz. Xo'p, ko'rib turgan мотоблок laring Everest firmasidan 1 yilgacha garantiya beriladigan мотоблок hisoblanadi. 7 ot kuchli bo'ladi, akalar. Xo'p, ko'rishlar mumkin, ручной torttiriladi, old tomonda ручной lari bor. Воздух qismlari масляный воздух lar bilan jihozlangan. Воздух lariga moy quyib berasizlar, akalar, tashqaridan kirgancha воздух da qolishini hisobiga sizlarga anchagina uzoq xizmat qilib beradi. Keyingi o'rinda motor qismlarida o'zida moy datchiklari qo'yilgan. Mana 170 blok, yog'i eskirib, ozayib qoladigan bo'lsa, motorlari avtomatik o'chish xususiyatiga ega. Benzin baklari 3,5-4 litr qilib ishlangan, soatiga 1 litrdan benzin расход qilib berish uchun mo'ljallangan bo'ladi, akalar. Xo'p, balon qismlari 408, keyin ko'p joyda, akalar, mana reduktor qismini 550 talik, 850 talik yokida 1500 talik deb sotishyapti ekan, akalar. 7 ot kuchli солярка li variantini oladigan bo'lsanglar ham, benzinli variantini oladigan bo'lsanglar ham, reduktor qismi o'zgarmaydi, bir xil bo'ladi, akalar. Оборот ida farq bo'lishi mumkin. Buni motorida moy datchigi bori yo'g'ida farq bo'lishi mumkin, lekin reduktori katta kichik bo'lmaydi. 7 ot kuchli мотоблок lar reduktori standart bo'ladi. Xo'p, roli pastga tepaga регулировка bo'ladigan variantidan bu мотоблок imizni komplektda frezalari bor. Undan tashqari bunaqa kartoshka patillarida ham установка qilib qo'yganmiz. Bemalol bu orqali kartoshkalarni kovlab, ishlatib, nima qilishlik mumkin. Скорость lari oldiga ikkita, orqaga bitta, boshqa мотоблок lardan qulaylik jihatlari скорость ga urasizlar. Buni bosadigan bo'lsanglar, keyin yuradi, ungacha yurmaydi. Avtomat коробка li variantidan yoshi kattalar ham ishlatish uchun qulay. Orqa qishloq xo'jaliklariga karcher apparat, dol apparat, suv nasoslarida ham bemalol установка qilib ishlatishlik mumkin, akalar. Xohlaganlar uchun bu variantimiz ochar komplekt holatda tayyorlab berganmiz. Bu мотоблок imiz orqali orqasiga регулировка li ochar qo'yib berganmiz. Bemalol xohlagan размер laringga agat olib ketish uchun mo'ljallangan bo'ladi bu мотоблок imiz. Agatlari заводской variantda, qo'lda yasalmagan, sifati juda ham мощный qilib ishlangan, akalar. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyati to'g'risida. Kimga mana narx-navosi qiziq bo'ladigan bo'lsa, narx-navosi 3 million 150 ming so'mdan aksiya narxlarda 2 million 500, 2 million 200 ga chiqadigan мотоблок larimiz ham bor. Do'konimizga kelib ko'radigan bo'lsanglar, to'liq ma'lumotlarni beramiz. Shunaqangi мотоблок axtarib yurgan tanishlaringga tezda jo'natib qo'yishibsizlar, akalar. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib kelib bemalol xarid qilishlar mumkin.